Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ma'ruf Rahimqulov kanalini hurmatli va ashaddiy kuzatuvchilari. Akalar, opalar, bugun meni kuzatib turgan, obuna bo'lib yoki bo'lmasdan kuzatayotgan barcha kuzatuvchilarimizga iltimos qilmoqchiman, e'lon qilmoqchiman shu narsani. Bilasizlar, Jasmina xonni xonadonidan bir nechta videolar chiqardim. Bu oila juda ham qiynalgan oila. Hozir videolarini ham qo'yib beraman, ko'rasizlar. Kechga jonli efirda ko'proq odam kirishini va shu oilaga yordam berishini men iltimos qilib so'rab qolgan bo'lardim. Bu oila bilan sizlarni tanishtirmoqchi bo'lsam, onalari mana shu mavjud opamiz, yangamiz bellariga grejasi bor ekan oldindan ham va undan keyin ham endi boshqacha endi jenski bunaqa o'zlarini endi ayollarni bunaqa kasalliklari, xullas mazalar yo'q, bir qisqa qilib aytganda bir betob deylik. Hozirgi kunda yurishga ham qiynalib, shunaqa bir juda ham bir qiyin azobni boshidan o'tkazyapti. Kelinglar, mana shu opamizga, shu yangamizga, umuman olganda mana shu oilaga hammamiz birlashib yordam beraylik. Mana shu Jasmina xonni ham ko'rib turibsizlar, 15 yasharlik qiz. Hali yosh qizcha u, ijodini ham hozir to'xtatib qo'ygan. She'r ham yoza olmayapti. Endi onasi bu ahvolligiga to'g'risi maktabga ham bora olmayapti. O'zi 9-sinfga o'qiydi. Keling, mana shu xonadonga hammamiz birlashib yordam beramiz. Hammamiz birlashib yordam beramiz. Ekranda men karta raqamini ko'rsatib qo'yaman. Mana shu ikkalasi bitta narsa, bittasi Sberbank karta nomer, bittasi mana shu Sberbankga bog'langan telefon nomer. Ikkalasi ham bir xil narsa. Faqat o'sha efirlarimda ham aytganman, ko'pchilik Sberbankga ulangan telefon raqamidan pul tashlaydi, ba'zi birovlar Sberbank karta so'rab qoladi. O'sha uchun mana shunaqa qilib ikki xil variantini ham ko'rsatib o'tayman. Ruslan Rauf o'g'li deb chiqadi mana shu Sberbank kartada. Bemalol yordam berib, ehsonlaringda rozi bo'lib qilinglar faqat. Keringlar akalarim, opalarim va kechga O'zbekiston vaqti bilan 21:00 da hammani jonli efirga taklif qilaman. Mana shu Jasmina xonlarning oilasi bilan chiroyli jonli efir qilib, imkon qadar hammamiz birlashib yordam beraylik, zo'r bo'ladi. Kommentariyaga ham yaxshi-yaxshi so'zlarni, duolaringizni qilib qolingizlar, iltimos. Hech kimni ham onasi kasal bo'lmasin, onani begonasi bo'lmaydi. Shu onaxonlarga har doim ham qo'limiz ko'ksimizda yordam beramiz. Videoni oxirigacha tomosha qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz aka-opa singillarim. Bizni kuzatib, qo'llab-quvvatlayotganlaringiz uchun berayotgan ehsonlaringizga kattakon rahmat deyman. Xudoim o'zlari sizdan rozi bo'lsin. Ma'rifaga ham rahmat, mana shuncha vaqt ajratib kelib, bizani loyihamizni YouTube'ga olib chiqib, shuncha qo'llardan kelgancha yordam beryaptilar. Anchadan beri shu ayamni mazalari yo'q, bellarida grija bor. O'shani oldirishimiz kerak. Anchadan beri uyimizdan skoriya tinmayapti, kelishyapti. Og'riq qoldiruvchi ukollarning nima foydasi bo'lmayapti anchadan beri. Berayotgan ehsonlaringizdan Xudoim rozi bo'lsin. Mana ayam o'zlari ham yotibdilar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Qo'llab-quvvatlab turganlar uchun Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Qilayotgan ehsonlar uchun rahmat. Az opalarim, aka singillarim, o'g'illarim, qizlarim, hoji buvalar, hoji onalar. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Sal shu belimda grijam bilan yotib qoldim. Mana ko'rib turibsizlar. To'g'ri, har kuni sport chaqiraman, ukol, doktor chaqirtiraman. Yotib davolaning deyapti. Lekin sharoitim yo'q yotib davolanishga. Iltimos sizlardan, agar qo'llaringizdan kelsa ozroqgina shu ehsonlar bo'lsa yordam qilingizlar. Shu oyoqqa tezroq yaxshi bo'lib, tezroq tuzalib ketsam. Doim bir umr duo qilaman sizlarni. Rahmat avvalambor. Qilayotgan ehsonlaringizdan rozi bo'lingizlar. Hoji otalarim, yordam qilingizlar iltimos. Musofirda yurgan yurtdoshlarim. Tezroq sog'ayib ketayin men ham. Hayajon, yig'lamay hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Qizim qiynalib ketdim shunday. Kimni boshiga dardni bermasin ekan Allohim. Akalar, opalar, mana ko'rib turibsizlar videoni. Onaxonni dardini eshitib turibsizlar.
Biz O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, Qoraqalpoq hammamiz kuch birlikda kelinglar shu xonadonga bitta mo'jiza yaratib beraylik. Shu hammamizni qo'limizdan keladi, shu 100 rubl, 200 rubl shunga yordam qilish hammamizni qo'limizdan keladi. Faqat shu mana ko'ngilda bo'lsa bo'ldi. Keling, onani begonasi bo'lmaydi, videoni boshida ham aytganman. Bir onaxon dard bilan kasal bo'yotganda biz qarab turmaylik. Biz musulmon xalqi-ku. Biz bir-birimizga mehrchan xalqmiz. Keling jigarlar, shu onaxon uchun hammamiz bismillahir rahmanir rahim deb qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kechki jonli efirda ko'rishguncha.